Assalomu alaykum, hurmatli do'stlarim. Zebun Zahmetova, psixolog, psixoterapevtman. Yana savollarga javob berishda davom etaman. Savollar juda ham ko'p, 3000 ga yaqinlashib qoldi. Bu savollarga javob berish uchun juda ham ko'p mehnat va vaqt talab qilinadi. Ammo imkon bor qadar men savollarga javob berishda davom etaman. Assalomu alaykum, opam. Yaxshimisiz? Mening 3 farzandim bor. 2 qiz, 1 o'g'il. Eng kichigi qiz, shu qizimni kattalarni oldida uncha erkalatmayman. Ular menga ukamni ham erkalating deyishadi. Shuni to'g'ri deb o'ylayman. Katta qizim 1-sinfda o'qiydi. Onasidan yaxshiroq fikrlaydi. Ba'zida so'ketganini eshitib qolaman. Surishtirsam, qizimning gapi to'g'ri chiqyapti. Iltimos, kelinlarga maslahatingizni ayamang. Biz baxtli oilamiz. Ishlaringizga omad. Savol. Bir ko'zingizni ikkinchi ko'zingizdan yaxshi ko'rasizmi? Bitta qo'lingiz ikkinchi qo'lingizdan yaxshiroqmi? Nafas olayotganda bitta burningiz bilan nafas olasizmi? Xuddi shunaqa. Farzandlarni ham farzand degan nom bilan ulug'lang. Ularni ajratish xuddi bitta burunda nafas olib, ikkinchisi san uncha loyiq emassan, sani erkalatmay turay, sani ishlatmay turay deyish bilan barobar. Qana qilib farzandni ona ishlatish mumkin? Ularga mehr berib, sizni ular yolladi. Onalikka yolladi Alloh. Siz farzandlarga mehr beruvchi bo'lib yollandingiz. Hech qaysi farzandga qo'shnini kelini, mahallani bir faoli kelib mehr bera olmaydi. Har bitta oilani o'zini so'zlashuvchi tili bo'ladi. Boshqa oiladan kelgan mehr u bolaga to'g'ri kelmasligi mumkin. Bu mehrning ijrochisi, mana shu mehr kuyini chaluvchisi sizsiz. Siz san quloqingni yop, senga mehr bermayman, erkalatmayman. San quloqingni ochgin, senga yaxshi gap gapiraman desiz. Bolalar bir-birlari bilan dushmanlashib katta bo'lishadi. Farzand tushuna olmaydi. Nega meni onam meniga boshqaroq munosabat bildiradi deydi. Bu juda ham katta psixologik jarohat hisoblanadi. 10 joy singan odam ko'rganmisiz? Qo'li, oyog'i majruh bo'lib, gipslangan odam ko'rganmisiz? Siz majruh bo'lish nima deganligini endi tushunib oldingiz. U yura olmaydi. U gipsda bo'ladi. Muhtoj bo'ladi dori-darmonga. Farzandning ham psixologik majruhligi nafaqat farzandni, umuman insonni psixologik majruhligi bu xuddi o'sha 10-11 joy singan travmada, avariyada qolgan oyog'ini qo'lini ustidan biron narsa bosib o'tib ketgan taniga o'xshaydi. Uni og'rig'ini olish uchun analgin dimetrol qo'llar qilinadi, operatsiya qilinadi. Mana shuni oti malham shifo. Insonning majruhligini davolaydigan insonning majruhligini davolaydigan bitta shifo bor. Bu unga mehr berish. Mehr berish nima degani? Uni maqtovurish mehr berish deganimi? Uni erkalatovurish mehr berish deganimi? Yo'q. Uni tushunish. Farzandingizni tushunish. Uni inson sifatida uning ehtiyojlarini tan olinganligini, akasi, ukasi, opasi oldida onaning hurmati borligini bir ilm sifatida oilaga tatbiq etish mana shu mehr degan. Bilasizmi? Juda ham qiyin o'zlashtirishi qiyin bo'lgan fan bor. Bu fanda oti mehr. Juda ham o'rganish mushkul bo'lgan fan bor. Bu fanning oti baxtli bo'lish. Ona o'z farzandiga baxtli bo'lishni o'rgatmas ekan, bu vazifani hech kim bajara olmaydi. U
u hayotda baxtli bo'laveradi, bo'laveradi, bo'laveradi. Nimaga? Ona bir safar uni bo'yniga zanjir osdi. Sen erkalashga loyiq emassan degan. E butun umr men erkalashga loyiq emasmanmi? Nimaga men erkalashga loyiq emasman? Nimaga meni ukalarimni boshqacharoq, meni boshqacharoq ko'rdi degan tushunmaslik bilan hayotdan o'tadi. Va bu farzand hayoti davomida xuddi mana shu savolni yechish uchun hayot saboqlariga, sinovlarga uchraveradi, uchraveradi, uchraveradi. Uni ishxonada yakkalatib qo'yishadi. Erkalik berishmaydi. Unga shohona munosabat qilishmaydi, teng ko'rishmaydi. Nimaga? Ushunga o'rgangan. Ushunga o'rgangan. Uni onasi erkalatmasdan boshqalardan alohida qilib, bir qafasga solib, hammaga ovqat berganda bunga ovqat bermasdan, hammaga mehr berganda bunga mehr bermasdan o'rgatgan. O'rganib qolgan shu narsaga. Va ishxonada ham shu narsaga duchor bo'ladi. Uni o'zi paydo qiladi. Shu narsaniki o'rganganlik uchun o'zi paydo qiladi, bilib bilar bilmasdan. U turmush quradi yoki xotinli yoki erga tegadi. Va o'sha joyda ham xuddi mana shu munosabatga ega bo'ladi. Hammaga mehr beriladi, bunga mehr berilmaydi. Bu chunki o'rgangan chunki. Bilib qo'ying, bolangizda advokat yo'q. Bilib qo'ying. Bola qonunni o'ziga ishlatishni bilmaydi. Uning imkoniyati yo'q. Bilib qo'ying. Farzandingiz ustingizdan arz qila olmaydi. U tushuna olmaydi faqat. Faqat tushuna olmaydi, tushuna olmaydi, tushuna olmaydi. Va butun umr baxt degan fanni tushuna olmay o'tib ketadi. Farzandingiz baxtiga xiyonat qilmang. Farzandlaringizni teng ko'ring. Mehringizni kilogrammda o'lchamang. Agar kilogrammda o'lchasangiz, 7 yetmadi, 7 yetmadi deysiz. Agar mehrni o'lcha bo'lmaydi, uni faqat berish bilan, uni faqat ishlatish bilan, uni faqat tushunish bilan ko'paytirsa bo'ladi de. Uni mehr urug'ini eksa bo'ladi degan falsafani tushunib yeting. Shunda mehrni o'lcha bo'lmasligini, u butun umr qizingizni yoki o'g'lingizni ichidagi baxt kuyiga yoki azoblanish kuyiga aylanishini tushuning. Oilangizga o'zingiz aytgandek baxt tilayman.